tahlillarga nazar tashlaydigan bo'lsak hududlarda yo'l transport hodisasi sodir etib voqea joyidan ketib qolish bilan bog'liq holatlar qayd etilgan va ularning barchasi yo'l harakati xavfsizligi xodimlari tomonidan fosh etildi aksariyat hollarda voqea joyidan qochib ketgan haydovchilar o'z jinoyatlarini yashirish maqsadida transport vositalarini tezda ta'mirlatib olishga harakat qilishadi usta qidirganda ham o'ziga tanish bo'lgan arzonroq narxda ta'mirlovchi ustani topishadi bir jinoyatning yashirishga urinish ikkinchi jinoyatni yuzaga keltiradi bu kabi holatlarning oldini olish maqsadida yo'l patrul xizmati xodimlari buxoro shahridagi yirik avtoturargohlar ustaxonalar avtomobillar yuvish shoxobchalarida profilaktik tushuntirish ishlarini olib borishdi hurmatli fuqarolar avtomashinangiz kalitini o'zida oynalar tushirilgan ochiq holatda qimmatbaho buyumlar bilan birgalikda qarovsiz qoldirmang aks holda mol mulkingiz talon taroji va avtomashinangiz o'g'irlanishi uchun o'zingiz sharoit yaratib bergan bo'lasiz ogoh bo'ling ishtirokchilarga transport vositalarini qarovsiz qoldirmaslik yo'l harakati qoidalariga amal qilish belgilangan tezlik talablarini oshirmaslik to'g'risida profilaktik suhbatlar o'tkazildi yana bir muhim jihat haydovchilarning hushyorligini oshirish maqsadida roliklar namoyish etilayotganligi tadbirlar samaradorligini oshirishga xizmat qilayapti